Uxlab tegib ketdi. И goldmi? Gold и boymi? Boy bu yerda uxlayaptimi? Boy aka, men taomni nima qilyapsiz? Mazza qilyapman. Boy aka, sizga anavi sket narsa otyapti, qoching. Qochmayman. Yix, boy aka, вообще jinni bo'lib qolibsiz. Shu mazza beramiz sizga, boy aka. Gap beray, gap. Boy aka, mazza qilyapsiz ekan aka. Boy aka, qorningiz ochmadimi mabodo sizda? Qornim och. Yuring, ketdik bo'lmasam. Skeletni o'ldiring. O'ldiramiz sizni. Bosing skeletni, bag'rini bosing. Yurib tashlang. Creeper yuribdi. Boy aka, qoching, qoching, ularga teginmang. Portlab bitta o'lasiz keyin. Ey boy aka, mana nima? Hop, boy aka, mana zo'r narsa ekan a. Teginma. Bas yuring, boy aka. O, lingangu ligu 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 li lingangu lingangu. Uzr, boy aka, usul olgan bo'lsam. Shularga tushdimi? Boy aka, hozir kelaman, topib turing siz. Boy aka, siz kiyim piyimingizga kirib, menga ish tayyorlab turing, hozir kelaman men 1 minut. Menga qara, anavi nima deydi? Qarzga bitta narsa beribdi. Nima, men senga narsa berishim kerak? Nima, qarzni yotib yotib qolganman. Bilaman, Binasi Market nomi. Lekin qishloqijon, iltimos, qornim ochib ketdi-da. Nima? Sen shu qorning ochsa tekinga narsa berishim kerakmi? Tekinga deyapman-ku, qarzga deyapman-ku, marlash. Shu bitta ola, bitta shu oltin sabzimi degandek. Men senga o'zi bir dona sabzini oltinsini ham bermayman. Mayli, 3 ta tarvuz olishing mumkin. Faqat berasan pulni keyin. Bo'ldi, beraman. 3 dona oltin bo'lakchasimi? Ha, maydasidan. Bo'ldi, tushunarli qishloqajon. Men buni 3 ta deding, ha, 3 ta. Bo'ldi. Qaytarib kelaman, shuni qaytarib kelaman, xavotir olma. Bor ekan, tutmaysizmi uni? Yixi, o'siryapti bu aka, o'siradigan ekan. Qarang, o'siradigan xilidan ekan. O'ldiringmi uni, keyin bosing boy aka, keyin endi qarang. Boy aka, qoching, qoching. Boy aka! Ha, boy aka, o'ldikki. Nima qilamiz endi, boy aka? Buni yo'q qilish kerak. Menda zo'r ideya bor, boy aka. Bunday qilsangiz zo'r bo'ladi. Buni berasiz-da, maylimi? Buni siz qildingiz-ku, to'g'rimi? Men qilganim yo'q, tez qilib. Bo'pti. Siz nima desangiz shu, boy aka, endi siz boysiz-ku, siz boyga mumkin-ku, boyga boy urarmidi? Ha, boy aka, nima bo'ldi? Cho'milyapti, mazza qilib mana. Da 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 ra da da du da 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 da. Boy aka, chiqing ey. Boy aka, qarang. Yozibdi-da unga. Nima deydi? Kommentariyaga yozibdi-da, kommentariyaga. Like bos, zo'r debdi. Lekin like bosganmi, like bosmaganmi odamlar, nima deb o'ylaysiz? Like bosmagan. Hozir ham mana. Like bosmagan. Dalni bosgan boy aka, ishoning, hozir mana shu momentni belgilashadi. Qarang, like bosganmiz deb yozib ketishadi. Obuna bosganmiz deb ketishadi. Komment ham yozib ketishadi. Tushunyapsizmi boy aka? Aldaysan-ku, baron. Nega boshqalarni aldaysan, ha? Aldamayman boy aka, aldamayman. Meni urdingmi sen? Yo'q, boy aka, men faqat sizni ufq qo'ymoqchi edim, boy aka. Boy aka, boy aka, Men seni ko'ryapman. Men seni ko'ryapman. Balki hozir 1 minut. Men seni ko'ryapman. Meni poyezim shuni kiyib olsin, meni poyezim. Boy aka, shunaqamiz, shunaqam boy aka. Meni poyezim. Boy aka, mendan kechirim so'rang. Nimaga? Kechirim so'ramasangiz ketib qolaman. Qayerqa deng? Qayerqa? Topolmaysiz keyin bir umr. Uzum tashlab yuboraman mana shunaqa boy aka, agar mendan kechirim so'ramasangiz. Tashlab yuboraymi o'zim shunaqa boy aka? Tashlab yuboraymi? Kechirim so'ramasam boy aka. Kechirim so'rang. Ha, o'tirmaydi. Yo'q. Boydod! Boy aka, siz yuzingiz spam qildim. Sizni yuzi uxlamagandan ketgan paytingiz boy aka, sizni yuzi uxlamagan edi. Qimmalayman, o'zim tashlab yuboraman yana boy aka. Tasha. Keyin uni silab ko'ramiz. Nima, mana bu nima bu? O'tiribdi? Hozirda boy aka. U o'tirdi mazza. Lingan guliga. Boy aka, basharangiz qo'ya. Ha, mazzamikan? Mazzamikan? Odam bodam emas ekansiz boy aka, kiyimingiz sinib ketdi, qarab turing. Qarg'a emas sizda boy aka, teginmang menga. Tegmang. Tegmang. Men topib oldim boy aka. Hoppa, boy aka, mani topolmaysiz, tutolmaysiz ham mani, bundan keyin gadoysiz siz. Nima deysiz? Siz garangsiz deyapman, siz barransiz deyapman. Siz barransiz boy aka, barransiz siz. Baxki? Baxki? Keyin, o'zingiz keyin, o'zingiz keyin, to'xtaysiz, o'zingiz keyin. Birga pumpa qilasiz, boy aka, birga bir pumpa qilasiz. Pumpa qilishda hisob emas, qilishda hisob emas, qilish hisob emas boy aka. Birga bir pumpa qilasizmi keyin, keyin. Kel, kel, Keyin, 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 keyin. Keng, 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 keng. Meng. Birga pumpa qilasizmi, birga bir pumpa qilasizmi, meng. Kulyapsizmi boy aka, man gadoy bo'lsam, boy aka, unday yashatmang. Gadoy ekansiz-ku siz, ey. Yomon bir gadoy odam ekansiz-ku siz, ey. Nima men o'ldirasiz? O'ldirmang, o'ldirmang jonivor. O'ldirmang jonivor. Bo'ldi, bo'lmasa bo'ldi. Bo'ldi, kechiring boy aka, bo'ldi, kechiring. Kechiring. Keyin oyog'ingizni o'pib qo'yaman. Ana ko'ryapsizmi? Ana ko'ryapsizmi? Oyog'ingizni o'pib qo'yibman. Nyam, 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 nyam. Oyog'ingizni yalab boraman boy aka, ko'ryapsizmi? Garangman-da boy aka. Ha, garang kitob hozir o'g'irlab ketdim, battar bo'lsin. Hi, hi, hi. Oldimga g'alaba kelmasa kerak, galibars. Qo'yamiz. Ey, Donish. Ha, nima deysiz boy aka? Ikkita almazni o'g'irlading. Yo'q, boy aka, boy ana O'g'irlading, men kameradan ko'rdim. Mana boy aka, mana. Kameradan ko'rdim men. Yo'q, boy aka, mana manaqa qarang, narsaga savdo yo'q bor-ku. Mana shu o'g'irlangan. Meni ustimdan narsamni kiyib olganda, mana shu sizni o'g'irlab ketgan. Kameradan ko'rdim men. Boy aka, menga ishonmaysizmi? Qaytarib bermasang o'ldiraman. Bo'pti boy aka, man shuncha qilgan ishimga bo'pti boy aka, men dam turibdi, qimirlamaymiz, olmaslaringiz bilan o'zim tashlab yuboraman mana shu yoqqa. Ber, bor. Ber. Qimirlaymiz, olmaslaringiz bilan birga yerda yetib tushib ketaman. Qimirlamang. Qimirlamang. Meng qimirlaysiz, endi o'zim tashlab yuboraman. Ana, ko'ryapsizmi boy aka? Ana boy aka. Tasha. Olmaslikka rozimisiz? Ha. Ey, rozi emasman. Rozi bo'ling. Rozi emasman. Boy aka zo'rsiz siz. Usta zo'r odamsiz-da boy aka. Siz o'lib qolasizmi boy aka? Boy odamga nimalar berib turish, savob qilish yaxshi, lekin boy aka birovga narsa berish boylar uchun yaxshi hisoblanadi. Tushundingizmi? Shuning uchun siz menga narsa berib turishingiz kerak. Boy odamlar birovga narsa bersa savob bo'ladi boy aka. Aka. Narsa berib turish kerak boy aka. Boy aka birovga narsa berib turish kerak birovlarga. Tashlab yuboraman o'zimni, qimirlamang. Tashlab yuboraman. Ay. Tegmang, tegmang, tegmang. Bo'pti boy aka. O'ldirmang mani, hech nimam yo'q, xavotir olmang. Nima o'ldiryapsiz meni? Bo'ldi, o'ldirmang. Ikkita almazimni berasan, keyin o'ldiraman. Xohlaganingizcha o'ldiring unda. Men cheksiz spam o'liraman. Men cheksiz tirilaman. Cheksiz tirilaman, bro. Voy, voy, bo'pti, boy aka nima qilay, ayting. Ikkita almazimni berasan. Yo'q, bitta ham olmas bermayman, bro. Demaysizlarmi? Aka, bitta ham olmas bermayman, ishoning. Deysan keyin. Men siz tomingizda uxlayapman, tomingizda lingang guli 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 guli, lingangu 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 guli guli lingangu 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 guli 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 lingangu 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 guli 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 lingangu lingangu. Bo'pti boy aka, xayrli tun bo'lsin, men ketdim uxlashga, tushdim basga. Bo'pti boy aka, unday urush-burush qilmang. Bo'pti, hammaga xayrli tun boy aka. Haydar. Shu yoqqa yotib olib, mazza qilib uxlaymiz. Obunachilar, boy menimcha uxladi. Men bitta asta kiyimlarimni kiyaman. Mana sal pastroq qo'yib olaman-da. Voy, yo'q payti kirib hammasini chopib chiqaman bolalar. Hammasini chopib chiqaman. Yaxshi, boyni qiynaymiz deganmidim mana. Mana bu narsani olamiz, mana bu uchtasini olamiz, keyin bu yerdan boshlab ketamiz. Yana bir ikkita olmani ham olamizda. Mana yopib turib, men yerdan o'zimdan ovqatlar olib olamanda, shu bilan yeb boshga kiymay turamanda. Asta shuni kiraman. Asta shu puldan olaman, uxlatamanda ketaman. Nima bu? Ha, Sosan Express arzon va ishonchli. Uchun Sosan Expressda ham yo'yib turinglar Minecraftda. Uxlayapti, yo'q qo'y, uxlaganda ham uxlaganda ham ustini yopib, ko'zingizni yuming boy aka, siz gaddoyga o'xshamaysiz, tushundingizmi? Tak, nimadirlar mayda pullar topib turaman. Garangmi bu boy? Endi qo'rqib ketibman. Gel. Jinni ekan-ku. Yo'q xudojon. Jinni ekan-ku bu. To'xta. Inventarda narsalar bor edi. Ha, bilaman-da, man. Ishni ko'zini bilgan odam hech qachon adashmaydi. Tak, shu narsalarni olib qochamiz bu yerdan. Shuncha ovqatlari bor ekan. Hammasini chopdik bolalar, hammasini chopyapmiz. O'ldi, boy o'ldi, boy endi boy emas. Boy endi kambag'aldan ham kambag'alroqdir degan ekan boyning ajali. Ketdi bo'lmasam boy garangda o'zi boy. Burradim hozir. Ketdim bo'lmasam uyiga ham boshqasiga ham tupurdimda. Qayerga ketsa bilasanmi? Mana bundan ketamiz. Boy turib qolmadimikan? Ketdim bo'lmasam qani. Vum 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 vum. Nima? Nima hozir? Boy aka bo'pti ko'rishguncha. Boy aka bo'pti ko'rishguncha. Bo'pti boy aka ko'rishguncha. Sog' bo'lasiz. Aka sog'lik ketdik. Ha, bo'pti boy aka. Keyingi yil ko'rishamiz. Ye ye ye. Ye ye ye. Boy aka, mang. Ana boyni o'ldirdik bolalar, boyni o'ldirdik. Ana boy o'ldi, qutuldik bolalar. Ana boydan qutuldik. Boydan qutuldik. Ana boy narsalarni olamiz, buni olamiz. Ana bolalar, ko'rlaringmi? Nem yo'q, ana kelyapti yana boy. Ha, boy aka qayoqqacha bora olardingiz a? Boy aka uzoq bora olmaysiz, ko'rdingizmi? Siz borgan joyingiz Almat-Avongacha, katta olamgacha. Tushundingizmi? Bo'lmasa boy aka videoni tugatamiz. To'g'rimi boy aka? Battar bo'ling boy aka. Boydan qutuldik, hammasi yaxshi bo'ldi. Bolalar, xudo xohlasa keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz. Albatta like bosinglar, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi video aniq chiqadi. Keyingi video ukam bilan parkurdan o'tamiz. Tushunasizlarmi? Parkur uncha yomon narsa emas, lekin parkurdan o'tish yaxshi. Qurbaqani boshi sabzi yedi kirt-kirt o'siradi pirt-pirt. Tushundinglarmi? Hamma like bosib obuna bo'lsin. Qishloqni keyingi videoda qiynaymiz. Ispitaniyalarda. Aniq ishoninglar. Bo'pti, hammaga xayr bo'ldir. Hamma bilan ko'rishguncha go!